Ertaga, ya'ni 27-aprel kuni U20 O'zbekiston terma jamoasi Ispaniyadagi yig'inlar doirasidagi so'nggi o'yinni o'tkazadi. Raqib esa Gibraltar termasi. Ushbu bahs oldidan Gibraltar bosh murabbiyi O'zbekiston futbolchilari haqida nima deganini bilasizmi? Dasturimiz davomida aytamiz. Ushbu uchrashuv jonli efirda olib beriladimi? Barcha savollaringizga video davomida javob olasiz. Assalomu alaykum. Futbol Mira kanaliga xush kelibsiz. Yigitlar, videoga like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, o'zbek futboliga doir eng so'nggi xabarlarni birinchilardan bo'lib xabar topasiz. Xabaringiz bo'lsa kerak, ertaga, ya'ni 27-aprel kuni O'zbekiston Gibraltar termasiga qarshi Ispaniyadagi so'nggi nazorat bahsini o'tkazadi. Ushbu bellashuv oldidan esa Gibraltar termasi jamoasi ustozi O'zbekiston haqida quyidagicha fikrlarini bildirdi. Hozirgi kunda Osiyo giganti O'zbekiston sanaladi. Albatta, bunday kuchli jamoa bilan o'yin o'ynash albatta bizga ham muhim va katta tajriba bera oladi. O'zbekiston Braziliyaga qarshi ham chiroyli o'yin o'tkazdi. Dominikan termasini esa yirik hisobda yengdi. Albatta, ushbu nazorat bahslarida muhim bilingan narsa natija emas, maqsad o'yin amaliyoti va tajriba hisoblanadi. Shunday ekan, O'zbekiston bilan bo'lsa ham o'yin ham har ikkala jamoa uchun ham foydali, deydi Gibraltar terma jamoasi ustozi. Ertangi o'yinni esa jonli efir tarzida olib boriladimi yo'qmi, bu hali aniq emas. Albatta, yangiliklar bo'lsa biz sizlarga yetkazib beramiz. Biz esa ushbu dasturimizni yakunlaymiz. Videomiz yoqgan bo'lsa like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Ertangi dasturlarimizga qadar sog' bo'ling, salomat bo'ling.